5-400 ming rasxod qilib olib ketadi. Yaxshi ham sotganim deysiz. Bugun 11 mart hafta kuni seshanba akalar, barchaga assalomu alaykum. To'raqo'rg'on tumani Shahidon qishlog'idagi ot bozoridan xudo xolasa chiqarilishi boshladik akalar. Toylar yaxshi. Anchagina serob, narx-navoli ham ozgina tushib qolibdi. Bismillahirrohmanirrohim. Keling Obiddin, sizdan boshladik xudo xolasa jigar. Bir barakotli bo'lsin ha. Iloyim aka. Yoshi qanaqa? Yoshi 1,5 yosh aka. Qaltarashga. Qaltarash. Tishini ko'rsatarmi? Ko'rsatib qo'ying jigar. Mana tishlar. Ke, ke, ke. Ey. Mana qizim. Aha. Mana. Bola tish jonivor. Mana qizim. Eti ham yaxshi ekan. Nechi pul aytyapmiz jigar? Aka bozor 15 million tiniq pul beryapti. 15 million. 15 million aka. Bermadingiz. Ha, bermadi. Chipta qo'shilsa yuramiz aka shu. Xudo xolasa. 1.40 bor ha? 35 ha? Ha aka, bir qarab. Bordi, 1.40 ga boradi, xudo xolasa. Bugungi bozor sal narx-navo yengillab qolibdi. Narxlar yaxshi. Ha, yaxshi. Endi aka dehqonchilikka ko'pchilik sotyapti aka. Kimdir oladi, kimdir sotadi. Shunaqa barakasini Xudo bersin. xolasa. Tuyoqlar yaxshimi jigar? Tuyoqlar yaxshi. Yeb ichishiga menimcha so'z yo'q. Ha, yeb ichib tashlab. Nomer aytib qo'y, nomeri. 90 584 90 584 70 71 70 71. 71. Quluncha nechi pul jigar? Aka bu baytal aka bu. Aytal akam. Ha, qiz bola aka. Ha, 9 million kami bor deyapman. 9 million. Savdo berishdimi? Ha, 7,5 berishdi, bermadi. 7,5. Sog'lommi, yaxshimi? Sog'lom sog'lom aka. Bo'ldi jigar, barakasini bersin. Aloqaga chiqaramiz akalar. Xullas bugun to'ylar yaxshi. Bugun ancha-muncha serobchilik. Narx-navo ham sal yo'liga tushib qolibdi akalar. O'ldi boytog'animi? O'ldi, olamiz, xudo xohlasa. To'ylar bilan qo'shib olamiz. Bir yasharga o'zi bordi-da bular. Qayerdan? Qo'qondan? Gap yo'q aka, mehmon akalar. Nechi pul aytamiz aka? 20 jupiga 10 millionda. Yeb ichishlari yaxshimi? Tani joni sog' menimcha. Ana. Ikkovi ham erkakmi, urg'ochimi? Ikkovi ham erkak. 1.25 bor, xudo xolasa dangal. Mana shu, mana Jerdavoy ham ko'rsatib qo'yingchi. Mana akalar. Va alaykum assalom. Boyto'g' yaxshimisiz? Ana akalar. Amaki savdo qancha berdi? Ochig'i. Realnisi. 9,5. 9,5 gachami? Bo'ldi. Nomer aytib qo'ying bir qiziqqanlarga. 33lik. 33lik 882 882 70 73. 70 73. Amaki savdoga baraka, barakasini bersin. Asa bilan biz boshlayapti. Nima bo'lyapti o'zi bu? Qachon? Bo'ldi, bo'ldi. Uzr olma, kechirasiz. Ayb menda. Bu qaysi kanal aka? Ustuv aka. Nima berdingiz? Ha? Ha? Zaketi ko'katni soldi, ko'rdi, o'tkazdilaringmi? Hop, Bir kun oldin o'tkazib yuborgan ekansizlar. Men telefon qilib ko'kotni-ya? O'chirib tashlaysizlar, o'chirib tashlanglar, birodar. Nimaga? Ha, uni narxini Assalomu alaykum. Zo'msiz? Telefon qo'yapmiz, Ustuv aka. Sotilib endi yaxshi ot sirasini sotilib ketadi-da. Jigar nima berishdi bunga? Men baho berdim. 13,5 oz berib shu berdilarmi? 13,5 bu yoq berdilarmi? Ha, mendan kattasi berdi. Ha? Mana shu kanalmi aka? Sizniki? Ha, shu kanal aka. Shu obuna bo'lgan ekanman. Bo'ldi aka, joningiz sog' bo'lsin. Nomer aytib qo'ying do'stim. Nomerda. Xudo xolasa uydagilardan sotamiz. 90 nechilik? 93 ha. 700 37 19 92 95 bo'ldi. Aha. Barakasini bersin. 13,5 berishdim. Bo'ldi, savdoga baraka tush. Erkak ekan akalar. Xo'p. 30 bor, 30 35. Yoqda ola pakka ham bor ekan akalar. Qayerda bor? Qayerda bu? Qashqar. Ashta savdosi bo'lyapti, adashmasam. Qaysi birini? Ash to'tovini. To'rtovini? Qanchaligini bilmadingmi savdoni? Ashta savdosi bo'lyapti. Hozir bilamiz. Qulunchalar ekan. Xo'p. Savdo qilib. Mana burilishi ham yaxshi ekan. Aka, assalomu alaykum. Sog'liq yaxshimi? Qanchadan toychalar? Bittasini 16, bittasini 17 deyapmiz. Bunisi 16. Jiyron 17. Eti yaxshi ekan jonivorlar. Qaltirashganmi? 1 yoshdan o'tganda bular. Bahor 2 yoshda endi yozga yo bahorga bor 2 yosh. Yo 1 yosh bo'larmikin? 1 yosh bo'lsa kerak. Qulundan chiqqan menimcha. Savdo qancha berishdi aka? Bunisi 14 deyapmiz. Bunisiga jiyronga. Bungacha. Bu hali bo'lmadi. Bo'ladi xudo xolasa. Nomer aytib qo'y aka. 93lik ha. 737 737 1995. 1995 bo'ldi. Bu yoq bilan bitta ekanda. Savdosini bersin. Ana akalar, orqa holatlari biri 35 jiyron sal tikroq, biri 40 ga ham borib qolsa kerak menimcha. Yaxshi narx navoz. Pulga sotildi. Karim aka. Karim aka necha pulga sotildi? 83 dan. Bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum. Boy tog'a, sog' salomat. Aka, qutlug' bo'lsin. 83 dan to'rovi bir joyga. 8 million 300 mingdan. Baytali ham bor ekan akalar. Hop, hop. Bu yoqda menimcha pul yengilroqlari. Jigar qanaqasiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Necha puldan? Undan deyapmiz. 10 dan qanchadan berishdi? 7dan qildi. 7 dan. Urg'ochimi erkakmi? Erkak. Ikkovi ham erkak. Nomer aytib qo'ying. Hoji buva 94lik ha. 984 984 02 91. 02 91. Hoji buva savdoga baraka. Bozorini bersin. Ana akalar. Hisobda shu 1.25 bor dedi. 1.25 bor. Bugun seyrobchilik yaxshi. Boy tog'a necha pul aytamiz to'riq tochani? Qashqasi ham chiroyli ekan jonivorlar. Qancha aytamiz? 10 million deyapti. Bo'ldi brat, hozir. 10 million? Erkak-a? Yetishlari yaxshimi? Endi bir yosharga o'zi borib qoldi jonivorlar. Savdo qancha berdi aka? 8 berishdi. 8. 8 Ha, barakasini bersin. Nomer aytib qo'ying endi. 90lik ha. 156 75 43. 75 43. Yepishlarga kafolat xudo xolasa. Mana akalar. Tuyoqlari yaxshi. Ular endi Qirg'izistondan kelgan jonivorlar. Bozor qanchadan qildi? To'g'ri? Uzunsiz? Va alaykum assalom. Jigar tinchmisiz? 13 dan aytilishi. 13 dan aytilyapti. Jonimiz kami bor. Kelishamizda xudo xolasa. Bunisi 5 qashqa. Ozginadan mehr. Yaylovga chiqib qolsa bular Albatta. go'zallashib ketadi jonivorlar. Og'ilda bir oycha turib qolgan. Jinday qarov qilish kerak. Savdo dadili necha pul bo'ldi? Savdo har xil bo'ladi. Rosa avjiga chiqqani. 12 dan aka. 12 dan bo'ldi. Nomer aytib qo'ying aka. 93lik. 93lik ha. 047 047 90 47. 90 47. Savdoga baraka. Orqalarini ham ko'rsatib qo'y. Kelishamizmi dastavkalarni ham? Bo'ldi akam, savdoga baraka. Bo'ldi, mana arzonchi bolani oldiga Assalomu keldim. alaykum Voy aka, alaykum. tinchmi charchoy? Allohga shukr. Eshik el tinchmi? Tinch. Besh qashqa. 5 qashqa Chig'ir. E gap yo'q. Birimi yo ikkovi hammi? Ikkovi ham. Ikkovi ham chig'ir ko'z. Chig'ir. Zakaznoy ekanda jonivor. Nechi pul bu? 12 million kam bordi 12 million. Yoshiga bordimi? Xudo xolasa borib qoldi. Josta bir yoshda endi bular. Xudo xolasa. Qorabayir paroda? Qorabayir paroda. Jonivor mana akalar. Orqa holatlari. Qancha bor bo'yi? 1.30 bormi? O'sha 1.30. Ha? 1.30 bor. 1.30. Qancha berdi bozor? 12 kam bordi ham 9 beryapti. 9. Bo'ldi. Nomer ayting jigar. 97lik. 97lik ha. 373 373 95 95 93. 93. Bo'ldi. Savdoga baraka. Islom aka so'raganlarga 22 bosh bor uyda. Oho, mashalloh. Abakani bor. Baridan bor. Bor uyda tayyor. Kechqurun keldi. Qulun, toy, paltarashga hammasidan. Kechqurun yetib keldi. Bo'ldi jigar. Savdoga baraka. Yaxshi yaxshi tushib berasiz. Xudo xohlasa Narxini bor. kelishtirib. Dastlabki ham qilib narxida ham kelishamiz. Bo'ldi jigar, gap yo'q. Savdoga baraka bersin. Ko'rdim desa ancha tushib beraman. Bo'ldi, gap yo'q. Sizni kanalingiz. Lazzat, savdoga baraka. Jonivar, mana gigant akalarim. Bo'g'ozmi, boytoqa yo qulunladimi? Assalomu alaykum. Qisir, qisir. Qisirmi? Qisir qoldimi jonivor? Nechi tuqqan oldin? Ikkita tuqqan. Ikkita tuqqan. Qancha aytyapmiz? 5000 kam bor. 5000 dollar. Uji qo'ysa bo'laveradi, ha, bu yilga, xudo xolasa. Hozir shunda bo'g'oz bo'lsa, uchinchisiga bo'lsa qancha yosh bo'ladi? Bir 7 yosh bo'ladimi? 7 yosh. Yeb-ichishlari yaxshimi aka? Sog'inmi, sog'in emasmi? Yo'q, sog'maganmiz, unda Yuvosh, mindiradi. Savdo berdim bozor. 5000 kam bor deyapmiz. So'ra-so'ra ketishadi. Mayli. Hali bir dadil bo'lgani yo'q. Nomer bering. Buni xudo xolasa ishqibozga sotamiz. 94lik ha. 400 400 00 00 82. 82. Savdoga baraka. Mana akalar. 75 boradi? Ha? 70 ustida. Akalar, xullas yaxshisi ekan jonivor. Hozir qisir. Oldin ikkita tuqqan. Balandligi bir 70 plus jonivor. Ye, to'nlaringiz yarashib qo'yibdi-yu, ko'z tegmasin, ha? Charchamasdan. Ana uchovi bo'g'ozmi? Uchovi bo'g'oz. Ana ikkovi Ikkovi qisir. qisir. Ana yerda o'zi yaqinlashib qolibdi, Jiron, ha? O'tadi, ha. Ha, xudo xolasa o'zi mana xonalari osilib qolibdi-da jonivorni. Bitta endi keltirib keltirib qisirlar nechi puldan? Qisirdan yaqindan aytayin. Ha, yaqin. 19 dan bo'g'ozlachi. Bo'g'ozdan 24 dan. 24 dan. Alva aprelda tug'adigan biyalar. Mana yerda ham yaxshi narsa ekan. Jiron. Jiron qashqa, to'ri qashqa, mana o'rtadagi to'ri ham zo'r ekan. Xullas, yaxshi narsalar ekan. Nechinchi qoringa bilasan? 3 qoringa. 3 qoringa. 2 qoringa. Mana birinchisi. Bu birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi. Bular qisir. Oldin tug'gan. Mana akalarim. Xudo xolasa narxlar kelishiladi. Nomer aytib qo'y jigar. 94lik. 94lik ha. 552 552 04 80. 0480 akalarim. Ozodbek aloqaga chiqaveramiz. Jigar xudo xolasa keltir narxini aytdi. Narxini ham tushib yaxshigina qilib arzon qilib beradi. Ikkovi qisir. Mana to'riq qashqa birinchiga, to'riq ikkinchiga, mana jigron uchinchi qoringa bo'g'oz ekan. O'zi yaqinlashib qolgan akalar. Aloqaga chiqaveramiz. Balandligi hisobda shu 1.50 55 nari berisi chiqadi xudo xolasa. Burul biya. Manimcha bu ham bo'g'ozida jigar. Assalomu alaykum. Sen chomonmi birinchigamidi? Birinchiga. Ko'z tegmasin. Qancha aytamiz? 25. Yaxshi otga qo'yiladi. 8 oylik. Og'izlari ham. Hı, ozig'i bor. Bunaqa ozig'i bor biya kam keladi-da mana. Mana akalarim o'zi endi boshlabdi jonivor. Hozir bishdida. Hı, 3 yasharda. 19 nomer aytib qo'ying do'stim. 94lik. 273 273 barobar keladi. 41 21. Bo'ldi, savdoga baraka. 55 ustidan gel. Mana akalar. Oho. Xudo xolasa yaxshi bitta erkak qulun tushib bersa, inshaalloh toycha. Aloqaga chiqaveramiz akalar. Bugun biya baytallar ham ko'p. Nasib bo'lsa. Hop. Bitta burulcha, bitta qora toycha. Xullas hozir narxini bilamiz. Qani assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jiyan bola, qanaqasiz? Yaxshi. Bir yashardanmi? Nurg'un buva, yoshi qanaqadan toylaringizni? Aka, hozir aprelga bir yashar oladi. Aprelga. Ko'z tegmasin. Qanchadan? Bu Aka, bularni 22 million qildi ikkalasi. jupiga 11 dan bermadingizmi? Yo'q. Qancha qo'shsa berasiz? Bir dadil aytingchi o'zingiz. Aka, birar million qo'shsa beramiz. Ustiga bo'ldi. Mana akalar. 35 bor hozir, ha? Nargisi balandroq ham. Ha, baland. Ha, toy. Nargisi 40 bor. Taylar. Ko'z tegmasin. Yaxshi ekan akalar. Jupiga 22 million bo'pti. Mana qorasi menimcha Bo'yi ham baland, yoshi ham jinday dadilroq. Yaxshi narsa bo'ladi. Qovurg'alik ekanda jonivor yaxshi ekan. O'ron buva, biyam bular? Biyami? Hozir 12 yu shunaqa. Jupi 22. Biya aka bular. Bo'g'ozmi yo'q qisirmi? Bular noma'lum aka endi. Gumon. Egasi aka seryoz bilmadim. Mana qisir, mana biz noma'lum degan. Endi o'tgan hafta mana unga bo'g'oz degan diagnoz qo'ydi yigitlar. Yana bilmadim. Alloh biladi. Alloh biladi. Tekshirib ko'rsa bo'ladi. Ikkovi ham 5 qashqami? 5 Ey, gap yo'q. Chista 5. Go'zallar ekan mana. Nech puldan? Aka, bular 45 millionga barcha. Jupiga. Jupiga. Bir odam olsa yaxshi tushib berasizmi? O, Ha? tushib Biya qilishga, enchiga. Ana akalarim, xullas. Jupiga 45 million. Ozig'i bor? Gap yo'q. Ozig'i ham mana endi uyda to'sin qilsa bo'ladi. Erkak otnikida. Ayg'irga dam beradigan ekanda. Ayg'irga dam beradi. Mana qara. Qani, ko'rsatib qo'ying. Ko'rsatib qo'ying. Ha, qara. Ha, ha, mashalloh. Mashalloh. Ey jonivor, ke, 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 ke. Ke. Mana. Ha, ha. Ko'z tegmasin. Oziqlari bor. Ko'z tegmasin. Kuchli biyalar. Endi nomer ayting. Aka 93lik. 93lik ha. 938 938 93 47. 93 47. Narigi qashqa yoshroq ha menimcha. Ikkalasi ham yosh, o'smir. Yoshmi? Oldin tug'gan. Ha, oldin tuqqan. Mana aka. Xullas, aloqaga chiqaveramiz. Noronburg aloqaga chiqaveramiz. Jupi 45 million. Bir joyga bo'lsa yaxshigina tushib beraman deyishdi akalar. Assalomu alaykum. Bu yerga tortib qo'ysak bo'lar edimi YouTube'ga? Ha, tortib qo'y. Qanchadan aytyapmiz? 30 kam bor. Jupiga 15 dan. Bahorga o'zi bir yasharga 30 hisobda bular. Savdo qancha berishdi aka? Realni bir ochiq. Hozirgi holati. Ha. Jupiga. Yo donasiga. Donasiga 10 danmi? To'g'ri qashqaga. Ha, to'g'ri qashqaga. Jerdagacha. Jerda endi narx qo'ymagan. Ha, nomer aytma akamni qiziqqanlarga. Nomer Ha, ha. Telefon nomeri 99 99 057 057 75 44. 75 44. Aka savdoga baraka, bozoringiz bersin. Yaxshi pulga soting. Mana akalar. Xullas bunisiga 10 million beribdi. Bunisi dadilroq ekan. Chupiga 30 million aytishdi. Endi bu bozor. Aytilgan narxga sotilmaydi. 1.25 bor. 1.25 hisobda. Qirg'iziston toylari akalar. Hop hop. Hop hop. Hozir o'taman. Voy aka, assalomu alaykum. Tuzumsiz? Necha pul jiyron qashqa? Jiyron qashqa aka 13 million. 13. Nargisichi bu to'g'ri bo'lib ketsa kerak ekan, ha? Hozir o'tamiz u yoqqa. Xo'p, ikkita orqa oyog'i, peshanasi. Toy bola o'tib olaylikchi. Bunisi ham birgami, ikkovi ham yo alohida alohida? Alohidami? Qancha berishdi? Salom aytib beramiz. Kimga? Rossiyaga. Ha, bo'ldi, salom yetkazadilar. Savdo qancha berishdi aka? 86 berishdi. 86. Bunisigachi aka? 9 beryapti. 9. Mana akalar, bu jiyron qashqa. Bunisi endi menimcha to'riq bo'ladi-da. To'liq bo'lsa kerak. Nomer bormi aka? 93lik 93lik 916 916 50 46. 50 46. Salom bo'lsa yo'llab qo'yaveramiz Rossiyadagi bratlarga. Musofirдagi Dovudxon oshnamizga salom aytamiz. Bo'ldi. Dovud, Xola Dovudga. Ay, gap yo'q. Akam xafa bo'lmaydimi? Bo'ldi. Sog' bo'ling. Salom ketdi qaynog'a. Xudo xolasa inshaalloh kechga chiqadi. Bo'ldi. Hoji aka yaxshimisiz? Charchamasdan. Sog' salomat. Do'stim? Siz? Qashqa. Hamma joy qashqa. Alapakka. 2 yasharmi? Yo'q, 1 yoshda. Oho, qani bir tishini ko'raylik endi. Kecha jonivor. Ke. Aha. Tuyoqlar zo'rmi? Zo'r. Yedishtlari yaxshi menimcha. Ammo bo'yi basti zo'r ekan jonivor. Yirik narsa bo'ladi, Alloh nasib etsa. Yirik. Mana akalar. Qancha aytamiz? 20 million. 20 million kelishamiz. Bo'ldi. 1.45 bor dedilar. Ana akalar, aytilishi 20 million. Dollarga hisoblaganda 1295 dan hisobga solaverasizlar akalar. Shu bugungi kunga 1295. Nomer aytib qo'ying do'stim. 33lik. 33lik 305 305 27 27. 27 27. Savdoga baraka. Barakasini bersin. Mana akalar. Xullas, polvon tarbiyasidagi toy jonivor. Ko'z tegmasin. Nodirbek, assalomu alaykum. Polvon, charchamayapsizmi? Mardon akam yaxshilarmi? Sekin, sekin, sekin hushyor bo'lamiz. Yoshi qanaqa Nodirbek? Yosh 2,5 yashar. 2,5 yashar. Bishtiga o'tadi endi hisobda, 3 yashar bo'ladi-da, yozga chiqib nasib. Nechi pul aytamiz? 20 million deyapmiz. 20 million. Hozir qancha bo'ldi savdo? 7 million qilishyapti. 17. Ha, barakasini bersin. 1.45 50 ga boradi, hozir turishadi dedi. 50 chiqadi, xudo xolasa. Mana akalar, Nodirbek to'yi ekan akalar. Nodir polvon. Dengiz tulpori. Ammo forma bichimlari yaxshi ekan akalar. Bozor 17 million beribdi akalar. Anımcha qulunchalar akalar hammasi. Hozir savdo bo'lyaptimi aka? Savdo bo'lmadimi? Kimdan aka qulunlar? Sizdanmi aka? Nechi puldan aytamiz bularni? 16,5 millionga ikkitasi sotildi hozir. 16,5 ga? 8 million 250 dan. Shunaqa. 9-10 atrofi ekanda. Shunaqa. Katta kichikligiga qarab. Nomer bormi? Qiziqqanlargami aka? Telefon nomer 91. 91 lik ha. 690 690 51 30. 51 30. Bor uyda yana. Yo'q, bor shu. Bor shumi? Yangi partiya keladimi? Yo'q. Bo'ldimi, tugadimi? Barakasini bersin. Ana akalarim 9 9,5 nari bersa. Hozir ikkovi 16 million 500 ga, shunda 8 million 250 dan bo'ladi. 7 million bo'lsa, o berindi 8 million. Dadasidan to'laganim yo'q. Dadasidan to'laganim yo'q, eshigi tagida turibdi. Dadasidan turganim yo'q, 8 million bo'lsa bor baraka. Menga buni bir so'm foydasi ham boshqasi ham kerak. To'g'ri. Bilsamsan, Xursandchilikka. Mana shu kichkinasi tuyachani, ular 8 million savdo bo'lib turibdi. 8 million so'm. Bo'ldi, o'ting aka mana. Boy tog'a bir esdalikka tuya bilan mana shu rasmga tushib ehtiyot bo'ling faqat. Mana akalar, 8 millionga. Sizgami? Ha, shunga 7. Gap yo'q, gap yo'q. Puldan qo'shing, oling. Dadaroq. Erkak Ilhomjon erkak a? Erkak a? Erkak ekan. Sekin, sekin, sekin. Oy. Ehtiyotlaymiz. Azizjon, jazmanga so'r. Men umuman menga kerak emas. Aka, ozmoz yuring. Olarman siz bo'lsangiz ozmoz yuring. 8,5 ga. 8,5 bo'lsa berib yuboramiz endi. Oho, mana dagar ekan bu inson. Berib yuboryaptimi? Ha. 8,5 ga bermabdi-da. Tuyang bormi, dunyang bor deganda Ha. 8,5 ga bermabdi. Ilhomjon, bermaganingizga berasizmi? Mana mana akam olarman ekan. Ber, ber dedilar, berib yubordim-da, nima qilay? Kim bog'lab beradi buni? Nima bo'ldi, boyjon? 8 million. Ular o'g'li o'tiryapti. Aka bering. Aziz, ber shaytonga kirma. Ey, akam. Aziz. Bering, mana shunga xursandchilik bilan. Aziz, bergi kelib turibdi, ber. Hozir ketsa qolasan shunda. Bering do'st. Akam shu bolachani ko'ynini bir olinchi. Alloh barakasini beradi sizga. Aziz. Bu Aziz. Ot o'zbekiston Xudodan so'ra, bundan so'rama. Mani bola erman islom siz. Tuyaga olasanmi? Qaramaymiz o'sha o'g'lim 1 million 2 millionga do'st. Mashina bering. Aka bering, ho'y aka. Shuni bering. Bolacha uchun O'shangiz xursand bilan barakani bering do'st o'g'lim. 8 million ozmoz qo'shtiring beradi. Ozmoz qo'shtiring. Akalar sotildimi? Qanchaga? 8,5 dan ketibdi, barakasini bersin. 8,5 dan to'yla ketdi. Mana u tuya 8 million 800 mingga. Qani polvoncha tuyani egasi mana shu bolaga mana nasib qildi. Qani? Buyurib nasib qilsin. Ismingiz kim? Bunyodbek. Bunyodbek. Buyurib nasib qilsin. Yaxshi kunlarga nasib qilsin. 8 million 800 ga. Barakotli bo'lsin. Burchakkami? Haydang. Boyto'g'a qanchadan sotib yuboramiz? Assalomu alaykum. 10,5dan deyamiz. 10,5 dan Tekis hammasi erkak. Hammasi erkak. Iyunda Yetishlar yaxshi. tug'ilgan qolgan. Ha, Qulun. Biri uyurnikimi? Bitta uyurdiki. Talasdan. Talasdan. Nomer aytib qo'ying. 97 97lik. 683 683 10 17. 10 17. Savdo bo'ldimi? Berib yotibmiz. 89 dan. Mana akalar. 8 million 900 mingdan savdo bo'libdi. Bitta yuriki Talasdan kelgan iyun oyida tug'ilgan ekan. Aytilishi 10 million 500 mingdan. Akam nomerini oldik. Aloqaga chiqaveramiz. Xullas 1.30, 35 shunaqa atrofi. 1.25 ham bor, dadilrog'i ham bor. Bari erkak ekan akalar. Bari erkak. Talassi to'ylari ham yaxshilari bo'ladi, Xudo xolasa. Bularning ichidan yaxshilar chiqib qoladi. Mana akalar. Akamga aloqaga chiqaverasizlar.